Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz. Kanalga obuna bo'ling. Sayfullo TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Mana hozir ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz. Paylangan egarlarimiz mana. Teshigi ikkitali paylangan egar. Yog'ochi qora toldan bo'lgan. Yog'ochi qora toldan bo'lgan mana. Narxi 2 million so'm. Paylangan egar. 18, 19 razmerlari bor, katta kichik razmerlari bor. Egarimizning narxi 2 million. Qarchig'ayli otlarga to'g'ri keladi. Mana shu paylangan egarimiz. Mana. Yog'ochi qora toldan bo'lgan. Ko'rsatib o'tamiz buni. Paylangan egar. Yonidagi egarimiz esa narxi 1 million 200 ming. Bu ham paylangan egar. Teshigi mana bittali. Luboy otga to'g'ri keladi. Mana paylangan egarlarimiz. Chilgi jahaldiriqlarimiz bor. Chilgi jahaldiriqlarimiz har xil. Chilgi jahaldiriqlar mana bular yostiqchasi ichida bo'ladi, mana bunday. Yostiqchasi ichida bo'ladi. Qora kigizdan qilingan. Narxi 600 ming so'm. Chilgi jahaldiriq. Rossiyski kigizdan qilingan mana chilgi jahaldiriqlar. Yostiqchasi mana qalin oq kigizdan qilingan. Ko'rib turibsiz, mana chista koja teridan qilingan. O'rtasi ochilgan havo o'tkazishi uchun. Bu jahaldiriqlarimiz narxi 1 million 200 ming so'm. Mana rossiyski kigizdan qilingan. Chilgi jahaldiriqlar mana bunisi ham mana ustiga adyol qo'yilgan. Namat ustiga namat qo'yilgan. Mana tagi oq kigiz narxi 1 million 200 ming. Yostiqchalarimiz mana 150 ming qalin yostiqchalar. Soyluqlar mujigan yasashga soyluqlarimiz bor. Tortqi ipimiz mana metri 20 ming so'm. Parashutni ipidan qilingan narxi 20 ming so'm metri. Chavandozlar uchun mana perchatkalarimiz bor. Original perchatki. 90 ming. Katta razmerda perchatkalarimiz. Bizda keyin egarimizga chexol 100 ming so'mdan paylangan egarlarga to'g'ri keladi mana. Chexolimiz 100 ming so'm. Luboy egarlarga to'g'ri keladi. Narxi 100 ming. Egar chexol. Mana aziz do'stlar, juganlarimiz teridan yasalgan juganlar. Teridan yasalgan juganlarimiz mana 500 ming so'mdan temiri sariq. Mana chista koja. Narxi 500 ming. Mana juganlarimiz 500 ming. Mana tortqi iplarimiz bor. Vayenni tortqi iplar mana. Metri 20 ming so'mdan. Kimga kerak bo'lsa. Mana shunday tortqi iplarimiz mana. Terili juganlar 500 ming so'm. Katta kichik bo'ladi, chista koja mana. Zakilopkalangan, temiri sariq. Narxi 500 ming so'm. Bizda mana kumush kamplek. Mana kumush kamplegimiz ham bor. Ayil, ichmay, jugan, terlatma, ayil pushtani ham bor, yostiqchasi ham bor mana. Ko'rsatib o'tamiz. Mana yostiqchalari qalin, jugan. Mana shu holda turishi 3 million 800 ming so'm bo'ladi. Mana shu holda turishi.
3 milyon 800 ming. Mana aziz do'stlar, otanjomlar kerak bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qiling. Sog' salomat bo'linglar.